Assalomu alaykum. TTV telekanali Pozitiv Plus ko'rsatuvini tomosha qilayotgan qadrli teletomoshabinlar. 25-may. Ushbu sana bitiruvchilar xotirasida muhrlanib qoladigan eng muhim sanalardan biri. Chunki ayni ushbu kunda 11 yillik ta'limni tugatib, so'nggi qo'ng'iroq sadolari ostida o'quvchilar katta hayotga qadam qo'yishadi. Har kuni maktabdan qochish uchun bahona izlaydigan yoshlar bugun o'z maktablarini qadrini anglash arafasidalar. Biz esa ijodiy jamoamiz bilan bitiruvchilar bilan suhbatga oshiqmoqdamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, qani ketdik. Hozir ko'zimni yumib orqaga aylanaman va oldindan chiqqan birinchi insondan intervyu olaman. Ko'rdim men u insonni, mana bu qizil ko'ylakli yigitcha va agar ular intervyu berishni xohlasalar ham, xohlamasalar ham olamiz. Assalomu alaykum, xayrli kun. Ismingiz? Alibek. Alibek, siz TV telekanali Pozitiv Plus ko'rsatuvida ishtirok etmoqdasiz. Nechinchi sinfda o'qiysiz? 10. 10-chi sinfsiz, to'g'rimi? Hayotdagi eng katta maqsadingiz nima? Vatanim baxtini asrab yurib, vatanim baxtini asrab yursin. Shu niyatda o'qishga kirib, vatanimga jo'yarish. Qaysi universitetga topshirmoqchisiz? Endi adashmasam, kelgusi yil bitirasiz, to'g'rimi? Xudo xolasi inshaalloh. Assalomu alaykum, xayrli kun. Assalomu alaykum. Ismingiz? Saodat. Saodatxon, siz TV telekanali Pozitiv Plus ko'rsatuvida ishtirok etmoqdasiz. Kayfiyatlar qanday? Yaxshi, xudo shukr. Maktabni bitirganingizga necha yil bo'ldi? Alhamdulillah, mana 2023 yilda maktabni tugatdik. Urganch davlat universiteti talabasi bo'ldik, 1 yil bo'libdi. Qaysi maktabda tahsil olgansiz? Ogohiy ijod maktabida. Ogohiy ijod maktabida. Maktabda bo'lgan eng qiziqarli voqealardan bittasini aytib bera olasizmi bizga? Maktabda barcha narsalar men uchun qadrli, ustozlarimning menga bergan saboqlari, tarbiyasi, sinfdoshlarimning, jajju kajonlarimning barcha-barchasining menga bo'lgan mehri, muhabbati hali-hanuz esimda qolgan. Shularni sog'inaman. Shu Xivada o'qidik, Ogohiy ijod maktabida. Hozir ham shu rayondan borib o'qiganimizda ham shu maktabni sog'inamiz, o'quvchilarini, ustozlarini. To'g'risi ko'zimga yosh keldi. Yana qaytadan imkoniyat berilganda Ogohiy ijod maktabida tahsil olgan bo'lardim. Albatta, qadrli teletomoshabinlar, sizlarga ajoyib bitta sirni ochaman. Ayni ushbu yilda 2024 o'quv yilida men o'zim ham Ogohiy ijod maktabini bitkazdim. Bular bizning sobiq bitiruvchilarimiz bo'lishadi, ya'ni ular birinchi yili. Ular bizning birinchi qaldirg'ochlarimiz. Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi Ogohiy ijod maktabining ilk qaldirg'ochlari bular bo'lsa, bulardan keyingi bitkazgan sinf biz bo'ldik. To'g'rimi? Bularning izdoshimiz biz. Ha, shunaqa. Rahmat katta Saodat opa, ishlaringizda rivojlar va o'qishlaringizda ham omadlar yor bo'lsin. Assalomu alaykum, xayrli kun. Assalomu alaykum. Ismingiz? Ixtiyor. Ixtiyor aka, siz TV telekanali Pozitiv Plus ko'rsatuvida ishtirok etmoqdasiz. Kayfiyatlaringiz qanday? Yaxshi, juda ham yaxshi. Aloqada. Maktabni bitirganingizga necha yil bo'ldi? Roqorasa bu yil 15 yil bo'ldi, nasib qilsa. 15 yil. Sinfdoshlar bilan ko'rishib turasizmi? Ha, albatta ko'rishib turamiz, har doim ko'rishib turamiz. Bu yil 15 yillikni nishonlamoqchimisizlar? Ha, niyatimiz bor, nasib qilsa tez kunlarda nishonlash niyatimiz bor. Maktab davridagi eng qiziqarli voqea qaysi bo'lgan siz uchun? Endi maktab davridagi qiziqarli voqealar juda ham ko'p bo'lgan. Qaysi birsini aytsak bo'ladi men? Endi shu darsda sho'xlik qilsak, ustozlarimizni har doim bir tergab turishlari, keyin asosan shu jismon tarbiya darslarida ko'proq bir nima desak, bir sal sho'xlik qilsak, yugurtirishardi, ko'proq yugurtirishardi, quruqlarni berib. Shu ustozimizni shu qilgan bizlarga ustozlarimiz qilgan mehnati natijasida bugungi kunda o'zimizni yetarlicha bir o'rnimizni topib, bugungi kunda oliy ta'lim muassasasini o'qishga qabul qilinib, bugungi kunda o'qishlarimizni davom qildirib, bugungi kunda o'zimizni mutaxassisligimiz bo'yicha ishlab kelyapmiz. Assalomu alaykum, xayrli kun. Xayrli kun. Uyalchanglar. O'chirdik. Ismingiz? Abror. Abror. Abrorbek, siz TV telekanali Pozitiv Plus ko'rsatuvida ishtirok etmoqdasiz. Kayfiyatlar qanday? Ajoyib. O'qiysizmi? Ha. Maktabda. Maktabda. Nechinchi sinfsiz? Bitiruvchi. Bitiruvchi sinfsiz, to'g'rimi? Hayotda qanday maqsadlarni qo'ydingiz endi?
Birinchi maqsadim medinstitutga kirish, xudo xolasa bu yil o'qishga medinstitutga kirish. Bitiruv qanday bo'ldi? Bitiruv kechasi. Bitiruv ajoyib. Esda qolarli taassurotlarga boy bo'ldimi? Ha. Qanday taassurotlar bor? Ya'ni maktab davrida qanday esda qolarli taassurotlaringiz bor? Ustozlar bilan bog'liq, o'quvchilar bilan bog'liq. Bugunga nisbatan aytsam, bitiruv o'zamiz endi o'quvchilar bilan bu yerda atmosfera hammasi esda qolarli bo'ldi. Qaysi maktabni bitirmoqdasiz? Shovot tumanidagi 37-chi umumiy ta'lim maktabi. Rahmat katta. Salomat bo'ling, o'qishlaringizda rivojlar. Azizlar, biz mana bitiruvchilar bilan menimcha suhbatlashishni xohlaymiz. Assalomu alaykum, xayrli kun. Assalomu alaykum. Ismingiz? Otabek. Otabek, siz TV telekanali Pozitiv Plus ko'rsatuvida ishtirok etmoqdasiz. Adashmasam, bitiruvchisizlar, to'g'rimi? Bitiruvchimiz. Qaysi maktabni bitkazdingiz? 4-chi maktab. Urgan shahar 4-chi sinfli maktab. Yo'q, Shovot. Shovot. Hayotdagi eng oliy maqsadlaringiz nima? Ota-onamni hajga yuborish. Endi kelajakda qanday rejalaringiz bor kelajakka? Kelajakka nima rejalaringiz bor? Mana maktabni bitirib katta hayotga qadam qo'ydingiz. Nimalarni rejalashtiryapsiz va ushbu rejalaringiz orasida eng birinchi qaysi o'rinni egallagan? O'qishga kirish. Qaysi universitetga? Toshkent politexnik universitetiga. Tayyorlanyapsizmi? Tayyorlanibman. Unday bo'lsa, sizga omadlar o'qishingizda va rahmat katta, salomat bo'lasiz. Assalomu alaykum, xayrli kun. Xato qilmadikmi? Yo'q, yo'q. Ismingiz? Amonboy. Amonboy, siz TV telekanali Pozitiv Plus ko'rsatuvida ishtirok etmoqdasiz. Kayfiyatlar qanday? Zo'r, shukr, o'zingizga. Bitiruv, rahmat katta. Meniki ham ajoyib. Bitiruvchimisiz? Da. Konechno. Qaysi maktabni bitirdingiz? 48-ni soldi. Qayerdagi? Shaki Qoshkipet. Rus maktabimi? Yo'q, yo'q. Nima uchun unda da dedingiz? Prosto. Nima uchun prosto dedingiz? O'zimga yoqadi. Shunga. Ajoyib. Juda ham sizni chiroyli qilib bezab qo'yishibdi. Bir aylanib beringchi. Ketaksam aylantirib. Juda ham zo'r. Assalomu alaykum. Ismingiz? Rahmatov Adilbek. Otabek? Adilbek. Adilbek. Nechinchi sinfni bitkazdingiz? Birinchi. Birinchi sinfni bitkazdingizmi? Qanday bo'ldi endi taassurotlaringiz qanday? Birinchi, so'nggi qo'ng'irog'ingiz. Birinchi so'nggi qo'ng'irog'ingiz juda ham antiqa eshitilar ekan, lekin bu jumla to'g'ri menimcha. Birinchi so'nggi qo'ng'irog'ingiz. Zo'r bo'ldi. Qatnashdingizmi? Ha. Alifbe bayramda qaysi harf bo'ldingiz? R. Sheringizni aytib bering. Yodimdan chiqib ketdi. Nima uchun? Qaysi ustozingizni juda ham yaxshi ko'rasiz? Shirin ustoz. Hamma ustozni yaxshi ko'raman. Barakalla. Maktabda she'r yodlaganmisiz? Yo'q. Umuman o'qish kitobidagi she'rlarni bilasizmi? Oy ona emish, bolasi yulduz. Yodlamaganmisiz? Yodlaganman, lekin esimdan chiqib ketdi. Qaysi maktabda o'qiysiz? 47-da. Rahmat katta, o'qishlaringizda omadlar. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum, xayrli kun. Xayrli kun. Ismingiz? Aziza. Kim? Aziza. Azizaxon, bugun juda ham jozibalisiz. Nima uchun? Nima uchun? Bitirganim uchun. Maktabni bitkazdingiz. Qaysi maktabni? 15-chi maktab. Urgan shahar? Yo'q, yo'qman, 15-chi maktab. Aylashga keldingizmi sinfdoshlar bilan? Qo'ng'iroqchilarni osib tashlabsiz. Bitta chalib bering, so'nggi qo'ng'iroq o'zingiz uchun olib. O'zingizdan olsa bo'ladimi buni? Bitta chalib bering. Ovoz chiqdi. Bizni mikrofonda chiqadi. Bizga eshitiladi. Endi katta hayotga qadam qo'ydingiz. Rejalaringiz orasida qaysi bittasi eng birinchi bajarishim kerak deb hisoblaydiganingiz? O'qishga kirish. Qaysi o'qishga? Boshlang'ich ta'lim, ustozchilik. Tayyorlanyapsizmi? Ha, tayyorlanaman. Undan keyingi maqsadlaringizchi? Undan keyingi maqsadlarim kiyolak kiraman, sabab. Alif B bayramda qaysi harf bo'lgansiz? E harf. Sheringiz yodingizdami? Yodimda. Maktab davomida she'r yodlaganmisiz maktab davrida? Aytib bering, to'rt qator. Buni qarang, siz hozir televizorda namoyish qilmoqdasiz va bu sizning so'nggi qo'ng'iroq tadbiringiz. Boshlang'ich ta'limga topshirmoqchi bo'lsangiz, o'qituvchi bo'lasiz va o'qituvchilar ko'proq she'r aytishi kerak. Butun o'quvchilar oldida aytishingiz kerak, tayyorlanishingiz kerak. Marhamat, sizga imkoniyat bu. So'nggi qo'ng'iroq haqida aytsam bo'ladimi? Xolos. So'nggi qo'ng'iroq ham chalindi mana. Maktab eshiklari yopilar sekin. Hayot deb atalmish maktab eshigi tayyor turinglar, ochilar lekin. Rahmat katta. Va eng yoqtirgan ustozingiz qaysi? Ustozim Gulchehra Bobojonova. Yoq
bo'ladi. Gulchehra bobojon. Assalomu alaykum, xayrli kun. Alaykum assalom. Rozigul? Rozigul. Bu yil maktabni bitirdingizmi? Bitiruvchisiz, to'g'rimi? Hala. Qaysi maktabni bitirdingiz? Alinson umumiy o'rta ta'lim maktabi. Qayerdagi? Panka. Qozmona Alinson umumiy o'rta ta'lim maktabi. Hayotga, katta hayotga qadam qo'ydingiz. Rejalaringiz orasida amalga oshirishim kerak deb hisoblagan ilk rejangiz qaysi? Logopedistlik yo'nalishi bo'yicha o'qish topshirish. O'qishga kirish. Niyatingiz, to'g'rimi? Undan keyinchi? Undan keyin karyera. Alifbey bayramida qaysi harf bo'lgansiz? Na. Sheringiz yodingizdami? Yo'q. Eslay olmaysizmi? Maktab paytlaridagi eng qiziqarli voqealarni eslay olasizmi? Yo'q. Hech qaysini? Sinfdoshlaringiz bilan eng yaqin kim bilan edingiz? Mahliya. Eng yaqin dugonangiz? Mahliya. Necha yillik dugonangiz? 11 yillik. Bir yil. Eng uncha xushlamaydigan, doim janjallashib yuradigan dugonangiz kim? Sevinch. Oho, Sevinch mi? Ustozlaringiz orasidachi eng yoqtirgan ustozingiz? Mehribon ustoz Karimova. O'zingizning rahbaringiz yoki? Rahbar. Assalomu alaykum, xayrli kun. Assalomu alaykum. Ismingiz? Halimajon. Halimajon, siz TV telekanali Pozitiv Plus ko'rsatuvida ishtirok etmoqdasiz. Kayfiyatlar qanday? Yaxshi. Bitiruvchi sinfmisiz bu yil? Ha. Bitiruv oqshomi qanday bo'ldi? Yaxshi. Eng esda qolarli voqea qaysi bo'ldi? Ko'p. Masalan, sinfdoshlar bilan o'tgan hamma vaqtimiz esda qolarli bo'ladi. Hayotga qo'ygan eng asosiy maqsadingiz nima? Hozircha endi eng katta maqsadim o'qishga kirish bo'lib turibdi. Qaysi? Iqtisodiyot yo'nalishini o'qishga kirmoqchiman, Toshkentda. Keling biroz bolaligingizga qaytamiz. Alifbey bayramida qaysi harf bo'lgansiz? Sheringiz yodingizdami? Ha? Asakayu Andijon, hamma deydi assalom. Qizlar atlas kiyishar, anjir anor yeyishar. Bu yurtda yashar emish alpqomat alpomish. Mashinani buramiz, bu shahriga yuramiz. Judayam ajoyib. Barakalla, rahmat katta, o'qishlaringizda rivojlar, salomat bo'ling. Qadrli teletomoshabinlar, TV telekanalda Pozitiv Plus ko'rsatuvi mana shu yerda o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Guvoh bo'lganingizdek, bitiruvchilarda ajoyib kayfiyat, ajoyib taassurotlar mujassam. Hurmatli bizni tomosha qilayotgan aziz bitiruvchilar, katta hayotga qadam qo'yar ekansiz, hayotingiz davomida baxtdan qo'rqib, omadga tutilishingizni tilab qolamiz va hamisha sog' omon bo'ling. Unutmang, kechalanayotgan ushbu qo'ng'iroqlar sizning baxtingizdan, omadingizdan darak beradi. Salomat bo'ling azizlar.